Samuel Goldwyn Films ve Compound B. Dream Stage Films ve Ehud Blayberg Production bilan hamkorlikda taqdim etadi. Jesse V. Johnson filmi. Rollarda Scott Adkins, Craig Fairbrass, Thomas Turgus, Nick Moran, Kirsten Varing, Louis Mendelor va boshqalar. Darvozani ochaver, Carter. Tushundim. Bastakor Shon Myorey. Rassom Felix Coles. Operator Jonathan Hope. Xayrli kun janoblar. Afsuski, bekorga ovora bo'psizlar. Biorjis xonim bugun tongda vafot etdi. Yaxshi, tushundik. Nima ham derdim? Janob Biorjis, sizni yana qamoqqa qaytarishga majburmiz. Onamni ko'rishni istayman. Nima foydasi bor? U o'lgan axir. Onamni ko'rmasdan ketmayman. Ssenariy mualliflari Stu Small va Jesse V. Johnson. Prodyuserlar Ehud Blayberg va Jo Karimi Nik. Режиссер Джесси В. Джонсон. Телба Касоскор. Sen bugün fakat o'zimizninkilar yig'ilishadi. Men klub a'zosiman. Bugun pub ishlamaydi. Yo'qol bu yerdan. Marhamat. Rahmat. Tomog'ing taqillab turganini sezyapman. Nima ichasan, Barno yigit? Bilmay qoldim. Birorta tozasidan qo'y. Bu yer zadagonlar restorani emas. Oddiy pub oshna. Unda shunisidan to'ldirib qo'ychi. Men ishimni ustasiman. Bu yerda ish boshlaganimda sen hali yurishni bilmay o'rmalarding. Avval seni ko'rmagan ekanman. Men ko'chaga kam chiqaman. Garov o'ynashim mumkin. Juda ochiq ko'ngil insonsan. To'g'ri. Shunday, ammo faqat ishlarim yurishgan paytlarda qaytimi kerak emas. Rahmat.
Hammani ko'nglida g'ulg'ula. Hatto hayot ham ikkinchi qavatdan tushmayapti. Lincoln toki haligi yigit qo'lga tushmaguncha ko'chada sang'ib yurmanglar dedi. Rukni qaysidir telba pichoqlagani uchun komendantlik soati e'lon qildimi? Jinni, uni boltasi bor ekan. Uyda o'tirsak o'zimizga foyda. Birinchidan stok to'satdan g'oyib bo'lgan, ikkinchidan rukni haligi telba o'ldiribdi. Men ham bundan afsusdaman, ammo bu biznesimga xalaqit beryapti. Ruk ham men tarafda bo'lardi ehtimol, ammo tan olish kerak, u shunchaki zolim va yaramas inson emas, yaxshi professional edi. Nima bo'lganidan xabaring yo'q-ku, to'g'rimi? Qo'l haqida ham eshitmaganing aniq. Qo'l haqida? Qoyilman senga. Hay sen. Yun, haligi voqeani bunga aytib ber. Hamma biladi-ku. Sen yana bir marta aytib ber. Xullas, Ruk bilan doimgidek muyulishda turgandik. Jimgina giyohvand moddalar sotyapmiz. Seshanba kuni edi. Shu payt ko'chaning narigi yuzida bir g'alati odamga ko'zimiz tushdi. U bizga baqrayib tikilib turardi. Ruk hozir uni qo'rqitib qo'yaman dedi. Men esa hech qayoqqa keta olmasdim o'sha payt. Oldimda mijoz bor edi. Shu payt Ruk haligi odamning oldiga borganini sezmay ham qolibman. Keyin o'sha telba odam ko'z o'ngimda Rukning qo'lini bolta bilan tirsagidan chopib tashladi. Albatta men shu zahoti uni do'pposlash uchun yugurdim. Ammo haligi odam qo'rqib ketib qochib qoldi. Tabiiyki orqasidan quvdim, ammo rosa tez yugurar ekan. Haromi. Xuddi yugroq quyonni quvgandek bo'ldim o'zi ham. Keyin Rukni ko'chaning o'rtasida tashlab ketganim esimga tushib qoldi. Hoy, nega xirlayapsan? Menga e'tibor bermanglar. Shunchaki kulyapman. Bu nusxa kim bo'ldi? Demak, sen doyurak yigitsan, to'g'rimi? Yolg'iz o'zing xaliga telbani quvlab ketdingmi? Lekin seni doyurak deb o'ylamayman. Xo'sh, doyurak qanaqa bo'ladi seningcha? Masalan, menga o'xshagan bo'ladi. Yuzi jozibali, istarasi issiq degandek. Bes, bu to'nka kim o'zi? Bilmadim, tanishga ulgurmadik. Uni Cliff ichkariga kiritgan. Sizlardan deb o'ylabman. Men Lincolnning qadrdon do'stim. Yo'q. Rostdan shunaqa. Basharayni qayerda bunday qo'yishdi? Yoki kayfda yiqilib tushdingmi? Ha, otang bilan birga edik. Bu nusxa biroz o'zidan ketyapti, to'g'rimi yigitlar? Ha, lekin sendan tuzukroqman. Senga o'xshab qo'rqib qochganim yo'q. Ya, hali bizga hammasini aytmaganmiding? U yerda hech qaysing yo'q eding. O'zingni bosib ol. Bo'lmasa do'konni vaqtliroq yopaman. Sen esa ularni gijgijlashni yig'ishtir yoki bu yerdan tuyog'ingni shiqillat. Bo'pti, bo'pti. Men uzr so'rayman. Yigitlar, meni ma'zur tutasizlar. Biroz hazillashgan bo'ldim. Kulishni yaxshi ko'raman. Hozir pivani ich bo'lib, bu yerdan daf bo'laman. Shunaqa bo'lsin, qara taka. Ovozingni o'char. Bu nima qiliq? Bu Frankenstein haqida biror narsa bilasanmi? Uni birinchi marta ko'rib turishim. Aks holda esimdan chiqmagan bo'lardi. Sen haqsan, bunaqa basharani unutish qiyin. Aftidan u seni taniganga o'xshaydi. Meni ayblayapsanmi hozir? Yo'q, u haq. Lincoln oldiga kelgan ekan, biz madaniyat doirasidan chiqmasligimiz kerak. Xo'sh, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Gapingni tugatmading-ku. Ha, ya, to'g'ri. Xullas o'sha yerda do'dirab turdim. Bir xalta tovar sotilmay turibdi hali ham. Rukning murdasi yerda yotibdi. Shu payt tez yordam va politsiya mashinalarining sirena tovushlari quloqimga chalina boshladi. Bekorga valdirama. Sen politsiya kelmasidan qochib qolding. Nima? Oyog'ingni qo'lingga olib qochding. Basharingni yorib qo'yaman hozir, iflos. Ana bu boshqa gap. Erkakliging esingga tushib qoldi shekilli. Balki og'aynilaringga bir haqiqatni aytib berarsan? Nima gap o'zi? Tushuntirib gapir, Yun. Ha, Yun. Bo'la qol, men nima haqda aljirayapman? Bilmadim, bu tomi ketgan telbaga o'xshaydi. Istasanglar, o'zim sizlarga bo'lgan voqeani aytib beraman. Yo'q, istamayman. Qo'ysalaringchi, sizga yoqadi. Divoni ichi bo'lish barobarida tugataman. O'sha maxluq sifat odam sizlarga baqrayib turgani haqiqat. Hoy, Ruk, ana bu nusxa kim? 10 daqiqadan beri bizga tikilib turibdi. Hoy, ashla, senga nima kerak? Quloqing karmi? Senga gapiryapman, nima kerak? Uzr, biroz kechikdim. Hech qisi yo'q, narxini bilasan. Pulini berdi, ko'zimdan yo'qol. Bo'l, bo'la qol. Yaxshi gapga tushunmaysanmi, ha? Osh! Mana senga oshna! Jazoingni ol, iflos! Jin ursin!
G'irt yolg'on. Men hayotimda hali mushtlashuvdan qochmaganman. Faqat shu gal qochding, to'g'rimi yun? Boshingni uzaman sen maxluqni. Rukni sen o'ldirdingmi? Ha, ishonging kelmayaptimi? Meni jazolaysanmi endi? O'zingga o'zing muammo ortiryapsan. Hoy, ketadigan vaqting bo'ldi. Pivomni hali ichib bo'lganim yo'q. Bu yer meni do'konim. Meni gapim gap. Hoziroq daf bo'l. Qani oldimga ketchil, la'natim maxluq. Hech qaysing qimirlama. Qani bola qollaring, burchakka o'tinglar. Bir o'rtang qimirlasang, joyingda o'ldiraman. Xudo haqqi. Eshikdan uzoqdan iflos. Qo'shqani u. U qayerda deb so'rayapman. Kimni aytyapsan? Linkolnni. Senlarga tovushingni chiqarmang o'tir deb aytuvdim-ku, to'nkalar. Bu yoqqa kel. O'g'iril. Endi bu yoqqa o't. Tashqarida yana birov qoldimi? Qiziq. Menga kimnidir eslatyapsan. Juda yaxshida. Nahotki ko'zlarimga ishonmayapman. Yo'q, u emas. U qamoq dedi-ku. Yana tag'in bo'shang va latta bola edi. Belmashtirmasdan qochdim. O'zingni bilmaganga solma. Bu yer emasni taniysanmi? Diqqat qiling. Xonimlar va janoblar, qarshingizda Ken Biorges. Linkolnning kenji ukasi. Hazillashyapsanmi shu telba odam ukasimi? Bir paytlar unga muhim topshiriq berishgan, u esa eplay olmadi. Shu bois 5 yil o'tirib keldi. Aniqrog'i 7 yil o'tirdim. Basharayni qamoqda tuning qilishdimi? Xuddi basharayni gulxan yoqib, keyin belkuray bilan o'chirishganga o'xshaydi. Ko'ling cho'kmasin. Atrofingda erkaklar ko'p, yordam ber varishadi. Xo'sh. Eshikni ichkaridan yopib olamiz biz. Haligi pivingdan yana bir qadah qo'yib ber. Iltimos. Iltimos? Bu boshqa gap. Xushmuomila odam boshqachada baribir. Badbashara maxluq. Og'zingga qarab gapirib beril. Beril? Nima shart ketib parti qolgan kampirga o'xshaymanmi? Men bes bo'laman. Bes bo'lsa besda. Beril sal yaxshiroq chiqadi deb o'ylovdim. Yoshligimda uyalsam qizarib ketardim. Meni qulibnay deyishardi. Keyin beri deydigan bo'lishdi. Oxiri bes bo'ldim. Ammo hozir qizarish nimaligini unutganman. Ishonmayman. Orqaga! Orqaga qaytinglar. Ogohlantirdim-ku. Kallang ishlaydimi? Jin ursin seni. Qolganlarga dars bo'lsin bu. Oyog'imni yeding-ku, ablah. Telefonlaringni bankaga solinglar. O'yin qilmanglar. Aytganimni qil hammang. Aks holda boshingdan darcha ochib qo'yaman. Bo'linglar, tezroq. Yosh bolaga o'xshama. O'chir ovozingni. Sen ham buni to'g'ri tushun. O'zing oyog'idan otding-ku, og'riydi-da. Ha. Bu boshqa gap. Jimjitlik yaxshi baribir. Hayt. Bu maxluq rukni o'ldirdim deyapti-ku. Nahotki. Axir sen uni orqasidan quvgansan-ku. Tanayapsanmi uni? Yo'q. Quloqqa lag'mon ilyapti. Sen nima deysan keyin? Lag'mon ilyapti degin? Ha, shunaqami? Biz unga ishonamiz. Sen-chi? Men unga ishonaman. Rukning qo'lida shaxmat donasi rasmi tatusi bor. Bilagida. Och buni. Toshingni ter. Och dedim, kezalak. Men ochaman. Yo'q, yo'q. O'zi ochsin. Tezroq och, haromi. Och. Ocha qol. Ana shunday. La'nat, iflos ustimizdan kulyapsanmi? Bolalar, bu axir g'ir jinniku. Ey, xudoyim, keng. Ana endi lag'mon ilmayotganimga ishondinglarmi? Nimalar qilib qo'yding? Kelinglar, endi xotirjam gaplashib olamiz. Balki o'tirib olganlaring ma'quldir. O'tiringlar dedim sizlarga. Qani, aqlli bola bo'lib joylashib o'tirib olinglar-chi. Qiliq qilganlaringni ogohlantirmasdan itdek otib tashlayman. Bes hammaga bittadan pivo ber. Xayrni hisobiga yozib qo'y. Uni puli yo'q, azizim.
Jahlimni chiqarma. Ko'rib turganingdek, qo'limda qurol bor. Uni ishlatishdan tortinmaydigan yigitman. Xafa bo'lmagin u shirinim. Men bunaqa tahdidlarni birinchi marta ko'rayotganim yo'q. Esingni yig'ib ol, bes. Keyin bizga bittadan pivo ber, iltimos. Ha, bes. Keyin tekilani stolda qoldir, iltimos. Nima bersam shuni ichasan, tushunarlimi? Bo'pti, tushunarli. Men esa rostrof bo'lsa yo'q demagan bo'lardim. Haftadan qamoq seni sovuqqon qotil qilib tarbiyalagan ko'rinadi. Yo'q, bu qamoq emas. Akam va sen aybdorsizlar. Bilasanmi nega bunday fikrdaman? Joyingga o'tir, qimirlama. Aqlsiz kalla changni tarvuzdek ikkiga bo'lsam masa qilsam kerak. Ammo omading bor ekan, bu ishga shoshilmayman. Men qamoqda sabr bilan kutishga o'rgandim. Telefoningni ber. Akamga ayt, zudlik bilan bu yerga yetib kelsin. Rokni qotilini topdik, deginda darrov telefonni o'chir. Eshitaman. Ha, bu menman. Chavandoz qahvaxonasiga zudlik bilan yetib kel, bir yangilik bor. Rok haqida. Barakalla. Hayt. Uning basharasini seni odamlaring bezaganmi? Afsuski bunday emas. Ammo shunday qilish kerak edi o'z vaqtida. Basharamdagi chandiqlar qayerdan paydo bo'lganini bilging kelyaptimi? Albatta, juda qiziqyapmiz. Akam ikkoving har bir chandiq uchun hissa qo'shgansiz desam ham bo'ladi. Qayerlarda yuribsan, Kayan? Ko'rishmaganimizga ham 100 yil bo'ldi o'zi. Bilaman, bu yerda meni unchalik yoqtirishmaydi, ammo bir yaxshi taklifim bor. Akam bilan gaplashib olishim kerak. Eshitdinglarmi? Salom. Yigitchaga imkon berish kerak nazarimda. U aldash nimaligini bilmaydigan yigit, mushlashuvda ham chakki emas. Aldamaydi-de. Bo'g'irt firibgar-ku. Sendan ringda shunchaki yengilish so'ralganda. Meni ancha pulga tushirding. Kechirasan, Ruh. Meni nima deb atading? Yana bir qaytar. Noto'g'ri eshitdim shekilli. Juda yaxshi eshitding. Shoshmaylar, shoshmaylar. U seni deb 5000 zarar qildi. Men esa 15 taga kuydim. Menda gaping bormi? Tashqariga chiq, yuzma-yuz gaplashaylik. Ko'rmayapsanmi? Poker o'ynayapmiz. Gaping bo'lsa shu yerda gapir. Bo'pti unda. Menda bir g'oya bor. Yaxshi daromad keltirishga aminman. Oyim ham bu yaxshi g'oya der edi. Oyimmi? Ha. Oyimni juda ham yaxshi ko'raman. U men uchun hamma narsadan ustun. Ammo uni biznesimizga nima aloqasi bor? Bilolmayapman. Zaldagi Salli esingdadir? Ha, o'sha qariya Salli. U o'z zalini ochmoqchi. Unga yordamimni taklif qiluvdim, rozi bo'ldi. Bu juda foydali loyiha, ammo sening yordaming kerak. Boshlang'ich sarmoya zarur bo'lyapti. Biznes rejasini allaqachon yozib qo'ygan. Ana bo'lmasam, qara qariyacha ekan. Keyin. Meni biznesimda bir nechta qoida bor. Ular doimo o'zini oqlagan. Ulardan biri oila a'zolariga qarz bermaydi. Lekin bu ishonarli g'oya. Yo'q. Nima desam ekan? Baribir senga yo'q deyman. To'g'ri, meni ishim qarz berish. Ammo pul bersam u biznesing o'xshamasa nima bo'ladi? Seni qo'rqitish yoki boshqa rejam yo'q, lekin aslida shunday bo'lsa-chi? Qo'ysang-chi. Atrofda zallar tiqilayotibdi. Seni loyihang ulardan nimasi bilan ajralib turadi? Qolaversa senga ishonib bo'lmaydi. Bu yerdagi odamlarda hammasi senga pul tikkan bir paytlar. Hammasini chuv tushirgansan. Bilaman. Ular senga ishonishgandi. Endi esa oldimga kelib, navbatdagi tovlamachiliging uchun pul so'rayapsan. Nega men bilan bunaqa meni past ko'rib gaplashyapsan? Sen bor yo'g'i akamsan, otam emas. Ha, sen oldimga pul so'rab yalinib kelding. Ey, yo'qol. Keyin, keyin. O'tir, o'tir. O'tirsang-chi. Bir pastda jazavang tutadi. Fe'latvoring ajoyibdi. Qolasol, men seni tushunaman. Sen qo'lingni sovuq suvga urmasdan biznes qilmoqchisan. Bu yaxshi. Men sendek ukam bilan faxrlanaman.
Ama o kaydalarımda karşı barıp senge pul verişimle istesen, bir tapşırını becerişinge doğru geledi. Teklif için rahmet elbette ama ona kanuni iş kılış niyetim başka yok. Başka şart bilen senge pul karz beri almayayım ben. Ya ki razı bol ya yünge gidiver. Hoş şunu mu işitken? Hayat göçürüş. Bu senge hemen kereli malumatını beredi. Minge iş ona ver. Bu iş asan geçedi. Hatta sendek bu işin adam ham bunu epley aladı. Bu yerde bir mijoz Jaguar bilan qiziq yaptı. Senge 7000 tikib yutqazdım. Men harakat qildim. Shuning uchun nakaut qildim uni. Bilasanmi Meksikada senga o'xshaganlar nima qilishadi? Ko'prikka osib, barmoqlarini kesishadi-da, og'ziga tiqib qo'yishadi. Jiddiy aytyapsanmi? Ha, ammo bu bilan vaziyat o'zgarib qolmaydi. Sen meni faqat pulga tushirganing yo'q. Biz axir do'stmiz-ku. Gaping to'g'ri. Akang senga imkon berish kerak deyapti, ammo bunga ishonchim komil emas. Ha, men xato qildim, tan olaman, ammo bu boshqa takrorlanmaydi. Shuning uchun ham akam menga kafillik qilyapti. Ruk seni nimjon bo'g'in deyapti. Ruk shunaqa deb o'ylasa men ketib qolaman. Ey, ey, o'tirsang-chi, nozikni xol malika. Seni haydaymiz demayapman-ku. Shunchaki yangi tadbirimizda seni o'rning qanday bo'lishini tushuntirmoqchiman. Mana unaqa narsani avval ko'rganmisan? Polietilen o'ramnimi? Ha, ko'rganman shekilli. Shunaqami? Qiziqchi yigitmisan hali. Bugun kunduzi soat 3 da Mabel Lidl mana buni olib ketish uchun ofisga keladi. Sen uni London Fields'dagi uyigacha kuzatib borasan. Keyin shu paketni yana bizga qaytarib olib kelasan. Hammasi juda oson. O'ramda nima bor? Unda taxminan 2,5 kilocha ishing bo'lmasin degan tovar bor. Agar u qarshilik qilsa, uni ham nokaut qilasan. Sen istasang-ku, to'g'rimi? Ha, albatta. Unda juda ham yaxshi odam o'xin yigit. Endi esa tirjayishni bas qildi, hojatga kirib chiqib ofisimdan daf bo'l. Eshigini yopib ketishni unutma. Gaplaring juda qiziq, ammo bu bilan nima demoqchi bo'lyapsan? Tez orada bilib olasan. Sen va akamning shumligi tufayli qamoqqa tushdim. Yana tag'in Belmorsga. Angliyaning eng shafqatsiz va jirkanch qamoqxonasiga yuborishdi. Muqaddam umuman ularga ishim tushmagandi. Men hatto boksyorlik matchida ham alday olmaganman. Biroq men u yerda yolg'iz bo'lib qoldim. Meni retsidivist qotillar, maniaklar va zo'ravonlar oldiga tashlashdi. Ha, ushbu qamoqxonani bekorga go'sht qiymalagich deb atashmas ekan. Salom. Kechirim so'ray, iflos. Kechir, iflos. Come on!
Jag'im bitib ketadi. Tuzukroq protezga ruxsat berishmadimi? Ruxsat berishmadi. Yaxshilab so'ramadingmi? Agar yoqmayotgan bo'lsa, qamoqdan chiqqach almashtirsang bo'ladi. Bu murakkab amaliyot emas. Bilasizmi? Ular menga yoqdi. Xuddi shayton kabi qo'rqinchli ko'rinar ekanman. Salom, oyi. Tuzukmisan? Take a seat. O'g'lim, tishingga nima qildi? Hech narsa, bittasi bilan mushlashdim. Doim shunaqa g'alvalarga aralashib yurasiz. Aralashganim yo'q, oyi. Siz nimani kutdingiz? Men qamoqdaman axir. Ana shu narsani sendan kutdim o'zi. Bu yerda aqling kiradi, biror kasb o'rganasan deb o'ylagandim. Aqlimni rosa kiritishyapti, bu haqda qayg'urmasangiz ham bo'ladi. Bu faxrlanadigan ish emas. Faxrlanmayapman, oyi. Men xavotir olyapman, o'g'lim. Nima deyishga ham hayron qolyapman. Sen uchun nima qila olaman, ayt. Nima? Men advokatga uchradim. U so'ragan pul menda yo'q, senda ham yo'q. Lemkin yordam bermasmikan? U men bilan bunaqa masalalarda gaplashmaydi. O'zini ishidan ortmaydi. Men haqimda hech narsa demadimmi? Bu muammolarga o'zing aybdor emishsan. Voy ablah, hey. Meni oldimda bunaqa so'zlarni gapirma. Senga men tarbiya berganman, sen bu yerdagi hayvonlardan yaxshiroqsan. Ular bilan teng bo'lma. Xo'p, kechiring meni. Akangni tayin ishi bor. Sendan farqli ravishda u aql bilan ish tutadi. Shuni unutma. Lincoln oldimga kelsin, gaplashadigan gaplarim bor. Unga aytib qo'ying albatta. Xo'pmi ona? Albatta aytib qo'yaman. Qo'l tekizish mumkin emas. Meni kechiring, oyi. Lincoln biror marta ham meni oldimga kelmadi. Men bir o'zim yolg'iz qoldim. Faqat o'zimga ishonishimni tushunib yetdim. Qilinglar. To'xta. Men hech narsa qilganim yo'q. Ayib menda emas axir. Menga hujum qilishdi. O'zimni himoya qildim xolos. 28-iyunda ro'y bergan voqeada qisman bo'lsa ham aybingizni tan olmagan bo'lsangizda sud sizni barcha punktlar bo'yicha aybdor deb topadi. Hech baloni tushunmayapman. Menga pichoq bilan hujum qilishdi. O'zimni himoya qilmasam o'ldirishardi axir. Yoki meni so'yishgani yaxshi edimi? Xo'sh, tinchlaning. Meni tushuning axir. Bu qamoqxonada men bilan o'chakishgan kallakesarlar bor. Meni bugunoq boshqa joyga o'tkazing, iltimos. Qamoq muddatingiz 1 yilga cho'ziladi. Bu vaqtdan unumli foydalanib, hayotga bo'lgan munosabatingizni o'zgartirishga harakat qiling. Avval senga bo'lgan munosabatimni o'zgartiraman, la'nati kezalak. O'zimni himoya qilganim jinoyatmi sen uchun? O'rgildim sendagi qonun himoyachisidan. La'nati amaldor. Tozagina kiyimda o'tirib olib, maosh olishni bilasan xolos. Biz bilan adolat bilan umuman ishing yo'q. Meni bu shafqatsiz turmada jon saqlashga hech kim tayyorlamagan edi. Agar bu yerdan eson omon chiqishni istasam, oylar va yillar o'tib, hozir qarshingizda turgan odamga aylandim. Inson tanasi ko'p narsaga o'rganishi mumkin. Men bularni hammasini o'z tanamda sinab ko'rdim. Ammo bularni orasida men uchun kerakli bo'lgan narsa bu ongni chiniqtirish kerak edi. Buning uchun ko'p urindim.
Men og'riqqa chidashni o'rgandim. Eng muhimi, men og'riqqa ahamiyat bermaslikka o'rgandim. Eng qiyini men tushuna olmasdim. Nega? Nega qamoqdagi har bir ablah meni o'ldirishni istardi? Nima uchun? Bunga biror sabab topa olmasdim. Ammo bir kuni hammasi ma'lum bo'ldi. Xo'sh, yana kim bor? Qaysing men bilan urushmoqchisan? Ha? Ahvoling yaxshimi? Hoy, o'zingga kel. Burun bilan nafas olib, og'zingdan chiqar, bir pasda o'zingga kelasan. Bu shunchaki miya chayqalishi. O'tib ketadi. Qo'rqma, hozir nazoratchilar chopib kelishadi. Senda shaxsiy adovatim yo'q. Shaxsiy adovating yo'q. Nega bunday qilyapsizlar unda? Nega buncha joningni jabborga beryapsan? Bashadan qonga to'lgani senga qiziqmi shunchalik? Nima foydasi bor buni? Foydasi bor. 20 minglik foydasi bor. Qanaqa 20 ming? Kim men uchun pul tikadi? Kim o'zi u? Bizga pul va'da qilgan odam. U akamning topshirig'ini bajarar ekan. Nima balo deb ajrayapsan? Akamning nima aloqasi bor? Hazillashayotganim yo'q. Akang seni buyurtma qilgan. O'z akam shunday qilibdimi? Bo'lmagan gap. O'zimni akam, tug'ishgan akam-ku axir. Nega u bunday qildi? Qani ayting-chi, nega? Meni kechirasan azizim, bu gaplardan umuman xabarim yo'q. Rad eta olmaysan, rad eta olmaysan buni. Akang ikkoving boshim uchun pul va'da qilgansizlar. Tan ol buni. Men seni kabi isqirt va ablah odamdan har narsa kutaman, ammo o'z tug'ishgan akamdan buni kutmagandim. Qamoqdagi har bir odam menga dushman edi. Ular qator-qator bo'lib kelishar, navbat bilan menga tahdid qilishardi. Ba'zida guruh bo'lib urushardi, ammo buning ahamiyati yo'q. Mayli, kelaversin derdim. Kelaveringlar marhamat, o'lgin kelsin men bilan kurash derdim doim. Ular ko'paygan sari ruhim chiniqib bordi. Mana bu ham sizlarga. Qani bo'linglar, hujum qilinglar. Mana, ol. Qamoqda qaynoq suv ham senga dushman bo'lishi mumkin ekan. Ha, juda qattiq azob beradi bu dushman. Ey xudoyim, chidab bo'lmayapti og'riqqa. Nima qildilaring ko'zimga? Chida bo'lmayapti. Sizni aybdor deb topishdi. Qamoq muddatingiz yana 2 yilga uzaytiriladi, janob Yorji. Avvaliga 5 kun izolyatsiyada yotasiz.
Qani, kelaveringlar. Bola qolinglar. Tortinmay, kelaveringlar. Mana senga. Bizda mahkumning murdasi bor. Kiyimingizda esa uning qoni. Nima ham dedim, sizga yana bir yil qo'shib beramiz. Qo'shimcha 6 oy yoki kamerada o'tirib turasiz. Ma'quldir, olib keting. Sizni ko'rganimdan xursandman oyi. Qancha vaqt o'tdi? 3 yil bo'lib qoldi shekilli. Seni ko'rgani kelgandim. Yakka kamerada ekansan. Ko'rish mumkin emas deyishdi. Ko'p keldim, ammo akang oldinga kelishimni istamaydi. Siz uchun kuchli ruhiy zarba bo'lmasin deydi. U haq. Qara kimga aylanib qolding, o'g'lim. Seni zo'rg'a taniyapman. Akam haqida ba'zi narsalarni bilmaysiz oyi. Bu haqiqatni eshitish siz uchun og'ir. Yo'q, shoshma. Avval men yuragimni to'kib olay. Bu haqda gapirish oson emas. O'ziga tavakkal. Menda saraton kasalini aniqlashdi. Bir necha oy bo'pti. Sizlarni xavotirga solmay deb aytmay yuruvdim. Kimyoterapiya davolash kursini boshladim, o'g'lim. Aytishlaricha bu odamni juda qiynab qo'yar ekan. Juda afsusdaman, oyi. Afsuslanishga hojat yo'q. Yaxshi ham akang bor ekan, menga yaxshi qarayapti. Har kuni yonimda. U bo'lmasa nima ahvolga tushgan bo'lardim, bilmayman. Men albatta tuzalib ketaman. Xo'sh, akang Linkolin haqida nima aytmoqchi eding? E'tibor qilmang, oyi. Muhim gap emas. Aytaver, tortinma. To'g'ri, lekin bu qo'ysang-chi, ayt. Akam sizga g'amxo'rlik qilayotganidan xursandman. Yelkamdan tog' ag'darilgandek bo'ldi. Tushkunlikka aslo tushma, kurashdan to'xtama. Jangarlik qonimizda bor. Mana sen misolsan. Jangchilarmiz. Bo'ldi, vaqt tugadi. Endi ketamiz. Yura qol. Oyimni saraton qiynashidan avval oshqozon osti bezi borligini eshitmagan ekanman. Hozir ham uncha tushunmayman. Ammo oyim oxirigacha kurashdi. U jangchilar oilasidan edi, chunki shifokorlar kutganidan ham uzoqroq yashadi. Shuning uchun u bilan vidolashuv uchun menga 5 soat berishdi. Bronlangan furgon. 6 kishilik soqchilar. Va ikkita mashina. Ammo onam meni kuta olmadi. Ta'ziyamni qabul et. Bir bola janozaga kelib soqchilarni unutib qochib ketganini eshitdim, ammo sen bilan bog'liq deb o'ylamagandim. O'ylamay bekor qilgansan. Bola qanday odasidan chiqding?
Oyinga rahmim kelyapti. Seni deb ancha kuydi. O'zing aybdorsan, jinoyatga aralashib qolding. Seni qo'yib yubormayman. Kechirasan do'stim. Hech kimga aytmaysan-ku, to'g'rimi? Mana senga. Yaşa var yigit. Bunda işlerge qodirsan deb asla o'ylamagan. Sizlar qamoqda chirtmoqchi bo'lgan yosh bola emasman endi. Ha, ko'rinib turibdi. Yaxshi, tushunarli. Men hojatxonaga borishim kerak. Hechqisi yo'q, ishtoningga qilaver. Nima? Karmisan? Bu adolatsizlik. Axir ko'p piva ichganman. E'tiboring uchun hech qaysimiz bugun garovda qolamiz deb reja qilganimiz yo'q. Men ham bormoqchiman. Butilkaga peshob qil. Agar kattasi bo'lsa-chi? Ishtoningga qilaver, bemalol. Men bunga ruxsat beraman. Esing joydami? Bu yerda nafas olib bo'lmay qoladi, keyin. Nima bo'lsa ham bir ilojini topinglar. Faqat tezlashtiringlar. La'nat, man qurt bashara, qaysar eshak. Siribdir. İflas başlayın. Bas qilinglar janjal qilishni. Jonga tegding. O'zing ham ahmoqona xazillaring ham. Gapiradigan gapingni dangal gapir. Rezinkaga o'xshab cho'zib yurmagan. Shunaqami? Yaxshi. Unda o'g'iril. Tiz cho'k. Tiz cho'k deyapman. Bo'la qol. Juda yaxshi. Yaxshi kuchukcha. Aqlli kuchukcha. Hozir akam keladi, o'shanda suhbatni davom ettiramiz. Ungacha esa sassiq og'zingni yumib jim o'tir. Aks holda keyin murdaga aylanasan. Avvallari seni bunaqa o'kitam ekaningni sezmagan ekanman. Tavakkalchi ham bo'lib qopsan. Qochib ketganimdan keyin men butkul o'zgardim. Mabel Lidl'ni tunash uchun jo'natganingda bu voqeaning nima bilan tugashini tasavvur qila olmadim. Nega ortimdan quvlayapsan, azizam? Sumkangni tashlab ketaman, faqat paketni olaman. Thank you.
Mabel Lydell 49 yoshda, 3 bolaning onasi, 2 nevaraning buvisi. Mahalliy maktabda bufetda ishlagan. Kecha kechqurun avtohalokatdan keyingi jarohatlari sababli olamdan o'tgan. Bunda meni aybim yo'q. Aybing bor. Uni to'naganliging sababli seni quvlab avtohalokatga uchragan. Qasdan qilinmagan qotillik deb ataladi bu. Yana o'g'irlik ham qo'shimchasi bo'ladi keyin. Kakku degan atamani eshitganmisan? Kakku? Ha, shunaqa qush bor. O'zining uyi yo'q. Boshqalarning uyidan o'g'irlaydi. Ha, kakku degan qushni aytyapsizmi? Yo'q, buning menga nima aloqasi bor? Akang, firibgarlik amaliyotlarida kakku qush uslubidan foydalanishda ustasi farang. Biz 3 yildan beri undan aziyat chekan kishilar bilan ish olib boramiz. Mabel Lydell, hamkorlik qilishdan voz kechdi, ammo biz uni kuzatib yurardik. Sen muammolar botqog'iga botib qolding. Menga adovat qani? Advokatga balo bormi? Senga advokat shart emas, bolakay. Bunaqa voqealar senga o'xshagan betamiz qarindoshlardan boshlanadi. Akang yoki Hayitga o'xshagan birortasi uyinga boradi-da. Qarindoshing menga pul berish kerak deydi. Bitta kichkina xizmat bor, bajarsang qarzingdan kechamiz deydi. Bola bechora xursand bo'ladi, unga paket berishadi. Uning ichida narkotik yoki pul bor deyishadi, falon manzilga olib borib bering deyishadi. Ammo uni yo'lda o'zlari yollagan bandit to'nib ketishini aytishmaydi, albatta. Keyin go'yoki paketda katta miqdorda pul borligi aytiladi. Qarabsizki, haligi bechora tuzoqqa tushadi. Banditlarga esa shu kerak. Ular haligi bechorani uyiga kelishadi, ularga ulush kerak, ularga chek, naqd pul kerak. Keyin uni uyiga ko'chib o'tishadi. Mashinasidan foydalanishadi, o'z firibgarlik sxemalarini shu uydan turib amalga oshirishadi. Tovarlarni tashishadi, xullas uni zulmlikdek so'rishadi. Tushunyapsanmi yoki yo'qmi? Hayot xuddi shunday qiladi. Seni akang ham shunday yo'l tutadi. Endi esa sen ham xuddi mana shu uslubni qilyapsan, la'nati. Bo'lmagan gap. Nima haqda gapirayotganingni umuman tushunmayapman, og'ayni. Albert Mitchell, Pitt Hengifirst, James Webb, Harry Godley, Cindy Park, Miriam Selversman, Endesa Mabel Lydell. Hammasi bo'lib 152 yaqin jabrlangan oilalar. Iflos akayini biznes oqibatida bolalar yetim qolyapti. Endesa meni diqqat bilan eshit. O'g'irlik hozir sendagi eng kichkina muammo. Uyushgan jinoyatchilikka tobing qilay. Men adovat talab qilaman, tushunarlimi? Quloq sol. Men bu firibgarliklar haqida hech narsa bilmayman, bildingmi? Mening huquqlarim yo'qmi? Sening huquqing akangni sotish, bu hozir sening yagona huquqing. Akang qamalsa bu sxema to'xtaydi. Keyin yuzlab oilalar xotirjam yashay boshlashadi. Bo'la qol endi, yigit. Akangni topshir. Hoziroq bu g'alvaga barham beramiz. Balki menga o'yin tushib berarsan. Bilib qo'y, seni juda uzoq, juda ham uzoq muddatga ozodlikdan mahrum etishadi. Serjant. Tura qol, keyin. Yur, alohida gaplashib olamiz. Men rostdan ham hech narsa bilmayman. Bilasanmi, Keyn, menga ham shayton kirib olgandi, ammo uni yengish yo'lini topdim. Men savob ishlar qilib, shaytonimni yengishga harakat qilyapman. Men mushtimni kerakli ishga, joyiga ishlataman. Boshlig'inga bo'ysunmaganlarning hammasini urasanmi? U hamma narsani bilmaydi. Unga hamma narsani aytishga majbur emasmiz. Men uchun kim ekanligingni ahamiyati yo'q. Yana bir marta ursang, abjag'ingni chiqaraman. Qo'ling orqaga bog'langan-ku, ahmoq. Yaramas hayvon. Tergov xonasini qoning bilan harom qilding-ku.
Hayvonlar yerini rasvo qilsa nima qilishadi bilasanmi? Tumshug'ini yerga ishqab, aybini ko'rsatib tarbiyalashadi. Xo'sh, qalay? Ha? Tilingni tishladingmi, bolakay? Men seni yo'q qilaman, keyin. Hay, eshikni och. Bo'lmasa, tez ochinglar eshikni. Va nihoyat, biz eshikni och. Faqat nojo'ya qiliq qilma. Bo'lmasa, nega eshikni yopib oldinglar? Oo, buni qarang. Kimni ko'ryapman bugun? Ko'zlarimga ishonmayapman. Bas, eshikni yopib qo'y. Hech qayerga ketmaysan bugun. Eshikni yop. Seni ko'rganimdan qanchalik xursandligimni tasavvur qila olmaysan keyin. Asosiysi oldimga kelding. Senga yordamim kerak. Men bundan xursandman. Sen ukamsan. Bir oilamiz. Orqaga qayt. Joyingdan qimirlama. Shu hiylangi uchadi deb o'ylayapsanmi? Qurol va mobil telefonlarni bar oldidagi stolchada qoldiringlar. Bu hammaga taalluqli. Tez bo'llaring. Bar oldida deyapman. Shimni yechinglar. Ko'ylakni tepaga ko'taringlar. Bu ishing hech qaysi quyushxonga sig'maydi. Sen qamoqda emassan. Aytganimni qil, tushir shimingni. Tushir. Endi xursandmisan? Unchalik emas. Boshqalarga qo'shilinglar. Biz har birimizga bir stakandan ichimlik ber, iltimos. Iltimos deyapman. Maltani hayitni boshiga o'xtalma. O'chir ovozingni. Bu yerda sen emas, mening buyruqlarim bajariladi. Seni shotirlaring har qancha ulug'lab ko'kka ko'targani bilan, men uchun sen bir yig'loqi bo'lasan. Daraxtga chiqib tepadan boshingga choptirganim esingdami? Mana men yana daraxtdaman, bolakay. Ha, esimda. O'shanda biz yosh bola edik. O'shanda seni mulas qilib kaltaklaganim ham yodimda. Bu o'sha paytni gapi. Hozir hammasi boshqacha. Yetti yil davomida bir tomchi ham pivo ichmabman. Endi o'shaning huzuridan chiqishim kerak. Bunga nima qildi? Tirikmi? U oyog'ini og'rishiga chidolmay rosa baqirdi. Ukang hushidan ketdi. Menimcha u to'g'ri qildi. O, o'libdi. Oy, iflos. Maras. Shu kamyada endi uyimiz kuydi-ku. U rukni ham o'ldiribdi, bos. Nahotki. Ha, meni ham o'ldirishiga sal qoldi. Avval rukni qo'lini stolga otib yubordi. Ukajon, toming ketganga o'xshaydi. O'zingni qo'lga olishing kerak. Qilayotgan ishingni tushunyapsanmi hech bo'lmasa? Ha, tushunaman. Tushuntirib ham bera olaman. Oxirgi 7 yil meni o'ldirishlardan ehtiyot bo'lib, tahdid ostida yashadim. Sutkada 24 soat hushyor bo'lishga majbur edim. Xavf qayerdan kelishini oldindan bilmaslik bundan ham azobli edi. Menga 10 martalab pichoq tiqib olishdi. Suyaklarimni sindirishdi, paylarimni uzishdi. Men odam o'ldirdim, Linkolin. Qo'lim bilan o'ldirdim. Tushunaman, qamoq odamni o'zgartiradi. Yo'q, mana bu chantiqni ko'ryapsanmi? Mana bunisinichi. Bilasanmi u qayerdan paydo bo'lgan? Qaynoq suv kuydirgan buni. Temir tishlarim ham senga yoqdimi? Men ulardan menga chinni tish qo'yinglar deb yalindim, ammo qamoq dantisti faqat temirni ravo ko'rdi. Fe'lim unga yoqmagan emish. Fe'latvoring rostan ham ancha murakkab. Maras. Bo'ldi, qal telba. Rostan ham o'zgaribsan. Qamoq seni telba va qotilga aylantirib qo'yibdi. Meni qamoq emas, sen telba qotilga aylantirding, iflos. Qamoqdagi kaldakestarlarga mening boshim uchun 20 ming mukofot e'lon qilgan ham sen bo'lasan, sen yaramas. O'zingcha. Sendan buni kutmagandim. Bizni politsiyaga sotding. Bu qilmishingni jimgina tomosha qilib o'tirishim kerakmi-da? Yo'q, men sotganim yo'q. Yo'q. Turmada o'z odamimiz bor. U bizga hamma qilmishingni aytib turardi. Bilib qo'y. Voy ahmoq.
Politsiyachi Evan seni ahmoq qilib keldi-ku. U senga qo'rqma yolg'on ma'lumot berib kelgan. Chunki u seni hamma gapga ishonib ketaverishingni bilib qolgan. Sen tug'ishgan ukangga emas, qayerdagi bir isqirt va sotqin politsiyachiga ishongansan. Men hech kimni sotmadim. Og'zimni ham ochganim yo'q. Evans bu gaplarni ishdan to'qib chiqargan degan gapinga ishonishim kerak. Ha, aynan shunaqa. Evansning poraxo'rligini bilgach, uni ishdan haydashdi. Keyin esa, balki Evans o'ziga qo'ng'iroq qilib shu yerga chaqirarmiz. O'zi kelsin, ayblovlarga javob bersin. Telefonimni beringlarchi. Qani uzat. U hozir qo'ng'iroqingga javob bera olmaydi. İşin tugab qoldimi? Ha, hozir yig'ishtirib olaman. Tanishmiz mo'g'ayni? Tanishganmiz. Ammo sen unda serjant eding. Nima bo'ldi? Ishdan haydashdimi? Keyin? Nahotki bu sensan, keyin. Ancha bo'ldi ko'rishmaganimizga. Jenni, bizni xola qoldir, iltimos. Xo'sh, gapir keyin. Nima gaplar? Menimcha qamoqdan qochgan bo'lsin kerak. Keyin esa meni qidirib topib, seni qo'lga olgan politsiyachidan o'ch olmoqchi bo'lding. Qani gapir, quloqim senda. Sen meni qo'lga olmading. Sen menga tuhmat qilding. Akamga seni sotyapti dedingmi? Nafaqadagi sobiq politsiyachi turmadan qochgan mahbusni o'zini himoya qilish asnosida o'ldiradi. Zo'r maqola chiqar ekan. Laqma akangni, seni sotqin deb aldab yurdim. Hamma gapimga ishondi. Murakkab ahvol qurboniga aylangan ko'rinamiz. Sen ikki kundan beri intiqom olish orzusida hallaslab yugurib yuribsan. Kallang ketgan ko'rinadi. Buni tushunaman. Menda ham shu hafta og'ir bo'ldi. Og'ir hafta, shuning uchun senga rahmim kelish kerakmi? Yo'q. Onamni nazarda tutyapman. U bilan vidolashdingmi? Ha, uni ko'rdim. Kafanga o'ralgan holda ko'rdim. Agar 20 daqiqa avvalroq kelsam, ko'zlariga tikilgan uning qo'llaridan tutardim. Uni yaxshi ko'rishimni aytardim.
Bilasan mı politsiyachilar nima qilishdi? Yo'lda to'xtab bemalol vanilli kofe ichdi. O'zing nega kelmading? Shunasan-ku, zarur ishlarim bor edi. Bo'layotgan onangdan ham zarurroq edimi ishlaring, banda vaqi. Menga aybdorlik tuyg'usini yuklashga urinma. Sen ham o'g'il bo'ldingmi? Eshing joydami? Shifoxona xarajatlarini kim to'ladi? Kim davolashga yotqizdi uni? U o'g'li qamoqda ekandan qanchalik ruhiy azob chekkanini tasavvur ham qila olmaysan. Sen ablahni deb qamoqda o'tirgandim. Sening kasofating bilan o'zing laqmalik qilib qo'lga tushding. Seni hech kim majburlagani yo'q edi. O'zing shu ishni qilaman deding. Sen meni shu ishga jalb qilding, keyin esa meni tashlab ketding. Yo'q. Yo'q. Miss Leibler aybdor. U seni deb o'zini mashina tagiga tashladi. Menga quloq sol. Hayot seni ancha qiynab qo'yibdi. Senga uzoq yillar yordam bera olmadim. Ammo buni xayrli yakunlashning ilojisi bor. G'animlikka chek qo'yishimiz kerak. Hoziroq. Hech kim qolmadi axir. Oyimiz vafot etdi. Biz ikkimiz. Hammasini boshidan boshlashimiz mumkin. Qolganlar nima bo'ladi? Qaysi qolganlar? Albert Mitchell, Pitt Hjornfjörst, James Webb, Eric Yodley, Miriam Silverman, Mabel Liddell va boshqa sen tufayli hayoti barbod bo'lgan odamlarchi? Qoyil, shuncha ismlarni qanday eslab qo'ygan ekan bu? Senga ochig'ini aytaman aka. Bu odamlar men uchun navbatdagi daromad manbai, laqma va bir tiyinga qimmat axlat. To'g'ri, bu shunchaki bir to'da ahmoq va omadsizlarning ro'yxati. Ular qarzlardan qutulmoqchi bo'lishgan o'zlaricha. Qarzdor bo'lishlariga esa giyohvand moddalar yoki qimor o'yiniga mukassan ketish sabab bo'lgan. Biz esa shunday bema'ni ahvolga tushganlar hisobidan yaxshigina pul ishlab olishga muvaffaq bo'lyapmiz. Shu bois ko'z yoshing bilan mishig'ingni artib olganda, o'zing bilgan yo'ldan yaqinlashma! Yana kim o'lgisi kelyapti? Bilasanmi, bolakay? Men seni Rook va Chase'dan o'ldirgan bo'lsang ham kechirishim mumkin. Ammo hozir qilgan ishing, hozirgi qilmishing bu uchun endi seni tirik qo'ymayman, ishonaver. Sen ancha chuqurlashib ketding, Barno yigit. Endi orqaga yo'l yo'q. Balki ortga qaytishni o'zim istamasman. Mana buni taniysanmi? Tanishim kerakmi? Bu esa hisobchi. Nima xizmat? Uying chiroyli ekan, Stoks. Ishlaring yurishib ketganga o'xshaydi. Biz tanishmizmi? Qo'ysang-chi, nahot meni esla olmayapsan. Jin ursin, keyin. Senga nima bo'ldi? Oshxonangdan shirin hidlar chiqyapti, tamaddi qilib olsam maylimi? Sen yana 10 yilcha o'tirishing kerak edi. Namunali xulqing uchun amnistiya qilishmagan bo'lsa kerak, xoynahoy. Hayoting yomon emasga o'xshaydi, og'ayni. Xotining bor, bolalar, yumshoq o'yinchoq. Ular qanday pul topishingni bilisharmikin? Akamning buyrug'i bilan odamlar taqdirini sindirishingdan xabarlari bormi? Seni zo'ravonlikka qarshi odamsan deb o'ylardim, Stoks. O'tir. Mendan nima istaysan? Hisob kitoblaringni ko'rmoqchiman. Mumkin emas, keyin. Akam meni o'ldirishlari uchun pul va'da qilganingdan xabaring bo'lsa kerak. Keyin o'zing bilasan, bu ishlarga aralashmaganman.
senga ishonaman. Men Linkolinni yo'q qilmoqchiman. Shuning uchun hisoblaringni ko'rsat. Keyin esa oilang va ashxol-dashxollaringni olib bu yerdan ketaverasan. Agar ketsam, meni tinch qo'yishga va'da berasanmi? So'z beraman. Jami qancha puli bor ekanmi? Mamlakat ichida 330 ming funt sterlingi bor. Offshore depozitlarida esa umumiy hisobda 2 million dollarga yaqin puli bor. Hozir bitta ish qilamiz. Menga 1.5 ming qoldirib, qolganlarini boshqalarga o'tkazamiz. Kimga? Mana shunisi eng qiziq joyi. Momosiz. Scott pul uchun hamma narsaga tayyor sotgan odam. U o'z jonini qutqarish uchun o'ylab ham o'tirmadi. Bu safsataga ishonmayman. Sen aldayapsan. Nahotki. Mana hisob raqamingni surati. Yaxshi ko'rinyaptimi? 2 milliondan oshiqroq valyuta, dollar, yevro va funtlarda. Hammasi asl egasini topdi. O'zimga 1.5 ming funt qoldirdim. Chinni tish qo'ydirmoqchiman. Qolgan pulni ko'rmaysan endi. Bugun seni o'ldirishlari uchun imkoniyatlaringni oshirib yubording, asalim. O'ch olib mazza qildingmi? A? Eshitdingmi uni gapini? Asosiy so'z mazza qilish. 2 kundan beri qilgan ishlarimga asl sababchi sen bo'lasan. Ha, sen. Sen boshlading bu muammolarni va sen bilan hozir bu yakun topadi. Sen o'lganingdan keyin hisob-kitoblaringni men o'z qo'limga olaman. 148 ta oila nihoyat erkin bo'ladi. Ularning ismlarini nega yodlab oldim? Xo'sh, aytayma. Ularni har bir sudda takror qilishdi. Men bu ismlarni qayta va qayta eshitaverdim. O'zim qutila olmasam-da, ularga yordam berishga ulguraman deb o'yladim va balki o'z akamni yana ko'raman degan umid ham bor edi menda. Ha, oxirgi marta mana shu haqiqatni tushunib yetganimda og'riqlarni yengishim oson bo'ldi va mening hayotimga mazmun kirdi. Quloq sol. Bilaman. Aking seni o'ldirishlarini istayapti. Nega uni tish tirnog'ing bilan himoya qilyapsan keyin? Uni ko'zingni chirt yumib sotib yubor. Seni o'ldirib yuborishadi. O'zing ham tushuntirgandirsan. Mayli omad. Uni sotaman. Bitta shart bilan sotaman. Onam kasalxonada. Ozgina umri qoldi. U bilan vidolashmoqchiman. U bilan xayrlashishga ruxsat bersanglar, akamni sotishga va'da beraman. Pivo emas, eshakni peshobiga o'xshaydi-ku. Chunki senga bochkadan qo'yib berdim, asalim. Endi ishga o'tsak ham bo'ladi. Gap qayoqqa burilayotganini sezgandirsan, Linkolin. Ha, juda yaxshi tushundim. Yaxshi. Yoningdagilar ketsa ham bo'ladi. Menga sendan boshqa hech kim kerak emas. Nima deysizlar, ketasizlarmi? Bu bema'ni zo'ravonlikni bas qilarsan balki. Jonga tegding. Shaxsan men ketganim ma'qul deb o'ylayman. Qolaversa, og'zingni yom. Nima desang shu? Hech kim hech qayerga ketmaydi. Sen o'lim sari boryapsan keyin. Senda 2 ta o'q bor. Biz esa 10 kishimiz. Boshingni pachaqlashga bittasi ham yetadi. To'g'ri, ammo
Bitta o'q otganingdan keyin meni yigitlarim seni majaqlab tashlashadi. Nimaga erishmoqchisan? Men javobini bilaman. Hech baloga erishmaysan. Bilasanmi nega? Chunki sen hech kim emassan. Seni faqat bir chuvrindi telba sifatida eslashlari mumkin xolos. Bor yo'g'i shu. Boshqa hech nima emas. Meni eslab qolishlarini orzu qilmayman. Xo'sh, asosiy ishga o'tamizmi? Tanamizda millionlab asab nuqtalari bor. Sen meni ukam. Dunyoga kelganingdan beri meni mana shu asab nuqtalarimni jarohatlab kelding. Har soniya, har on jarohatlading. Hoy, mana olinglar. Ha, qani bo'linglar. Meni otib o'ldiringlar. Kela qol. Qani kel. Mana senga. Mana. Qani tashlaninglar menga. Sen orqasiga ot. Jinursun. Surishning ayni vaqti. Qani, yana? Tashlanlaring, ha? Mana! Mana! Orangda zo'ring bormi? Bunday mushlashuv qamoqda mening tushligim edi. Qani totdimmanglar? To'xta, tayog'ingni tashla. Jin ursin. Ey xudo. Sotak. Ah!
Sog' bo'laylik. Hamma emas. Jonga tegdi-ku. Bitta ham tishim qolmadi. Bir savolim bor. Shu shartmidi? Shuncha odam o'lishi, qayerdagi bir iprisqi va past tabaqa 150 ta oila uchun arziydimi? Yo'q, aslo. Buni xohlamagandim. Ammo sen tamom bo'lding. Seni bor budingdan ayirdim. Rejalaringni buzdim. Hammasi tugadi. Sen yetib kelding, og'ayni. Ishonchim komil. Ishonchim komil. Ammo bilib qo'ygan. Sen hozir o'zingcha meni sindirib bayram qilishing mumkin. Ammo bayraming uzoqqa cho'zilmaydi. Men doim o'zimni tiklab olaman. Buni yaxshi bilasan. Sen ham bir savolimga javob ber. Nega bunday qilding? Seni deb. Faqat seni deb. Seni qilig'laring tufayli meni hurmat qilmay qo'yishdi. Sen meni yaxshi bilasan, uka. Men hurmatsizlikka toqat qila olmayman. Shu bois aka-ukachiligimiz allaqachon tamom bo'lgan. Qora ishlaringni o'rningdan boshqalar qilsa ana shunday bo'ladi. Miltiq o'qlaganingni tekshirib ko'rmaysanmi avval? Ikkita o'q bor edi. Ikkalasini ham men ishlatdim-ku, qovoq bosh, laqma. O'ldir uni. Bugunga yetarli bo'ldi, biz. To'polon qilganimiz uchun uzr. Barcha jabrlanuvchilar ro'yxatini ko'rsat. Ular jami 148 ta kishi ekan. Akamning hamma boyligini mana shu odamlarga teng bo'lib hisob raqamiga o'tkazib ber. Ularni tarqatib yuborasanmi? Esing joyidami o'zi? Esim joyida, og'ayni. Anchadan beri kallam shunchalik tiniq ishlamagandi. Bu katta pul emas. Har bir kishiga 15 ming funtdan tegadi, xolos. Ammo ular uchun bu katta pul. Pulimni olgani keldim. Familiyam Patiye.
bu yangi hayot boshlashga yetadi. Hech bo'lmasa erkin nafas olish imkonini beradi. Menga Albert Mitchellni jiyani qo'ng'iroq qildi. G'oyibdan pul kelib qolganmish. Ha, yaxshi. Yaxshi. Bugun hisobidan 12-chi shunday holat. Bexo qo'yib Viktor sana shunday. Yo, yo, yo. Rahmat. Shirali. Film sevimli telekanalda o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Abu